Talablarga binoan eng arzon narxda Arzonchi bolalar kanalida avtomat korobka Nexia 3 qo'yishimdan oldin kechagi oq avtomat korobka Lacetti'ni olgan odamdan ikki og'iz gap. Bunaqangi vaziyatni o'tkazib yubormanglar. Xudo xohlasa. Xalqimiz bunaqangi vaziyat hech qachon Rahmat. bo'lmagan. Man arzonchi bolalar akam, Rahmat. yaxshisi nima deydi? Bunaqangi u videoda boshqacha, bu yerda boshqacha emas. Videoda aytilgan deb kelasiz, shu yerda ham shunaqangi, xuddi shunaqangi muomala, xuddi shunaqangi возможность lar qilib berishadi. Yana nima qilamiz, nima deydi? Arzonchi bolalar akamni kanalidan ko'rib, kelishingni kutib qolamiz. Ana endi va'da qilganimdek avtomat korobka Nexia 3 ni ko'rsataman. Nexia 3 avtomat korobka 2016 yilda ishlab chiqarilgan. Rangi cho'k rangda. Hech qanaqa удар yo'q ekan. Краска siga kelsak, mana shu крыло bilan kapotida bor ekan. Ichlari butun ekan, egalari aytishi bo'yicha. Ustalarni olib kelib, o'zinglar uchun bemalol tekshirishinglar mumkin. Kerak bo'lsa laboratoriyaga olib borib tekshirsanglar ham bo'ladi. Пробег ga kelsak, пробег i 166 ming yurgan ekan. Salonni ham ochib ko'rsataman. Salonni ko'ryapsizlarmi? Salonni mehr berib qo'ygan, akvaprintlar qilib qo'ygan, rullar qo'yib qo'ygan, avtomat korobka чехол larni ham zo'rni kiygizib qo'ygan, yetmaganda monitori ham bor ekan, deflektorlari ham bor ekan. Yurgan пробег i mana 166 ming yurgan. Salonlari zo'r ekan. Mehr berib qo'ygan, xullas. Sizlar uchun gaz propan установка ham qilib qo'ygan ekan egalari. Moshinaga kelsak, ko'ryapsizlarmi? Шумка larni ko'ryapsizlarmi? Шумка larni ham zo'rni qilib qo'ygan ekan. Diskalarni bossin deganlari bor-u, o'shalarni taqib qo'ygan ekan. Тонировка ga ham разрешение olib qo'ygan ekan. Bemalol расход qilmasdan mazza qilib qorong'i ko'chalarda yursanglar bo'ladi. Bu avtomat korobka Nexia 3imizni Arzonchi bolalar kanalimizda 7300 dollarga beraveramiz. Chunki bunaqa narxga bunaqa mashinalar uzoq turmaydi. Tezlashamiz. Shunaqa arzon mashinalarni o'tkazib yubormaslik uchun kanalimizga подписка bo'lib olinglar, kuzatib turinglar. Like bosib, поддержка qilib turinglar, kutamiz. Mashina qidirib yurgan do'stinglarga jo'natib qo'yinglar Arzonchi bolalar kanaliga.